Так, Chery mashinamizni nasib bo'lsa, xudo xohlasa, kolodkalarni alishtiramiz. Mana kolodkalar qo'ydik. Keyin mana supportlarni смазка qilib qo'yamiz. Ko'pincha Arrizolarda, именно Arrizolarda mana bu направляющийda mana lyufti bor. Именно mana shu rezinlik mana shusini Cobaltgini qo'ysa ham bo'ladi. Kimda mana shunaqa lyufti bo'lsa, mana shu палец ni olasizlar, Cobalt палец dan qo'yasizlar и qutulasizlar. Hech qanaqa токарь, hech narsa kerak emas. Bu tomonni ham nasib bo'lsa, xudo xohlasa, mana shu Cobaltgidan qo'ysa tamom. Mana tepadagisi четкий turibdi, lyufti ham yo'q. Keyin mana bu kolodkani alishtirganda ko'p ustalar mana пружинчасini qo'ymayapti. Обязательно qo'yib olinglar. Mana bu eski kolodkasi, mana ahvoli. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.